O'zbekiston bayrog'i, sen bobolarim shonli o'tmishining va vatanim nurli istiqbolining ramzisan. Sen har doim yuragimga yaqin joydasan, qalbimda va shuurimdasan. Kamalakning go'zal tovlanishiga monand, olam yaralgandan buyon insoniyatga yo'ldosh bo'lib kelayotgan sendagi ranglar bizga yuksak kuch bag'ishlaydi. Jannat monand vatanimizda ko'z ochib, o'zligimni tanigan onimdan faqat zafarlarga undaydigan muqaddas yalovsan. Sening g'ururing bilan vatanimga, xalqimga har qanday vaziyatda, har doim xizmat qilishga tayyorman. Shu bois men doimo g'olibman. Vatanim bayrog'i, yurtim tinchligi, unda yashayotgan insonlarning baxtu saodati yo'lida xizmat qilishga ont ichgan onimdan to abad qalbim qo'ridasan.